Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. My house kuzatib o'tayotganman. Sizlar hozir Yakkasaroy tumanida joylashgan 4,5 sotuvli hovlini videoyi videosini qidiraman. Orientir 8-inchi raddom. Glinkaga yaqin bo'lgan joylar, mahalla juda ham yaxshi, shahar sentrida joylashgan. Uning darvozaxonadan kirib kelish, ishto mashina sig'adigan joyi bor. Darvozaxona ishto mashina sig'adi. Hovlini ko'rinishi 4,5 sotka. Binoni umumiy kvadrati 407 kvadrat metr. Bu hovli tarafdan binoni ko'rinishi hovli bilan asrlikni chiroyli ko'rib turgan joyida navesi tegida besedka bor, hozir qorda o'rab qo'yilgan. Hovlida fontan, letniy kuxni. Bu uyi qurilganiga 3 yil bo'lgan, 1 yil yashalgan. 3ta uyvindan iborat podval, 1-chi va 2-chi qavatli. Yettita xonasi bor, 4ta sanuzel. Podvalda sauna, basseynlari ham bor. Bu kirga urish, binoga kiruvchi xol. Binoga kirishimiz bilan chap tarafda zal tushgan. Zalni razmeri 8x5. Birinchi qavat uchun общий санузел. Birinchi qavatda kuxna joylashgan. Birinchi qavatdagi gostevoy spalni. Alohida o'zini sanuzeli. Demak, birinchi qavatda xol, zal, sanuzel, gostevoy spalni, kuxna bo'ldi. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 5ta spalniya komnata, 4ta spalniya komnata, 1ta zal. Mana spalniya komnata ichida sanuzel bilan. Bu ikkinchi qavatdagi xonalarni joylashish tartibi. Bu spalniya komnata bolalar uchun mo'ljallangan. Yana bitta xona spalniya komnata yoki kabinet qilib foydalansa bo'ladi.
ikkinchi qavat uchun общий санузел. Beshta spalniy komnata deganimni sababi u 5-chi xona. Agar oilada odam ko'proq bo'lsa, soni ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bu xonani spalniy qilib foydalansa ham bo'ladi. O'zi zalga mo'ljallangan joy. Demak, 2-chi qavatda 5-ta xona, 4-ta spalniy, 1-ta zal deb aytamiz. Endi podvalga tushamiz. Подвалда сауна, бассейн, тренажерный, где булинген хонада, ну, мана подвалге чуршмизада, тренажерныйге мўльжалланган жой. Кўриб турган нарсалар, техника мебелла, ҳаммаси қолади. Бу хона гардеробга ажратилган. Сауна. Бу хонада бассейн жойлашди. Ёнида яна битта кичикроқ хона бор. Бу жойда душевой ва котельня. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan 4,5 sotuvli hovli. Orientir Glinka yoki 8-chi raddom. Binoni umumiy kvadrati 450 kvadrat metr. Xonalari soni 7-ti. 4-ti sanuzeli bor. Uyi narxini opisaniga yozib qo'yaman. Ozgina kelishadigan joy bor, suvda ishlatadigan. Qiziqqanlar bo'lsa 99-li 856-70-80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Шахар центрда жуда ҳам яхши қурилган уй. Марҳамат, телефон қилинглар.